Uch qiz birdan kirib keldi ertalab, katta kichik bolasini yetaklab. Qiy chuv shovqindan dedim voy voylab. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Tinch o'tirgan uyim go'yo portladi. Bittasi urdi, bittasi dodladi. E, qarasanglarchi, qo'lda toshma, kesam nimadi? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy Nurullo, gullar shoxini egmang. Hoy Abdulla, ko'zoynagimga tegmang. Gulruh turay, ko'ylaklaring bo'ldi chang. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Tasbehimni o'ynama, uziladi. Telefonimni kovlama, buziladi. Tarvuzga ham o'tiradimi, xosi yoriladi. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Haq qizlardan tug'ilgan nabiralar. Birov bolasi ekanda bular. Sal tergasang, arazlab ham qolishar. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Mayli, mayli, juma kuni Muhayyoxon kesildi. Shanba kuni Surayyoxon kesildi. Yakshanbada uch bolasi bilan Dilbar. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Yo'q, ko'nglingizga kelmasin, bolangizni ko'rsak mehrimiz toshadi. Ammo baqirsa давление oshadi. Otasini давления si oshadi. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy, tegmang, u boboyingizni hassasi. Suyanchig'i, eng kerakli narsasi. Tomda gumburlatgan qaysi bir. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy Surayyo, bolang yiqilyotib tur. Peshonasi g'urra bo'lmasdan yugur. Shotka kelsa yiqiladigan nuqul. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Voy, muzlatgichdan muz olib ichishmasin. Voy, ering o'zingni tutib olib urmasin. Qaynonang ko'rmasin. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Chol uydan chiqib ketadi sekin. Voy, shular ketganda chaqir. Ish qilib bugun ketisharmikin? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Qizlar xafa. Nuqul ket ket deyverasiz. O'zi bu yig'inni 2 hafta kutganmiz. O'z uyimiz, bugun yotib qolamiz. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Bugun ketmaysiz, bugun qolib ketar bo'lsangiz ertaga. Gaplarimni aytmayapman jo'rtaga. Kappa tikib olaman ko'chaga. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Qizlar yana xafa. Nuqul ket ket deyverasiz. O'zi qaynonamdan zo'rg'a qochib kelganmiz. Otang kasal bo'lsa nima qilamiz? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy, qara, tomga chiqdi Abdulla. Tagida 6 yoshli Nurullo. Hozir yiqiladi, yo Alloh. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Ketmaysizmi? Qolavering mayliga. Tezroq kapatikay ko'chaga. Sho'rli cholim qayda yurgan ekan a? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Ey, bo'ldi, uyingizga ketib oling. Sinni chiqdi bo'lmasdan yetib oling. Qaynonangizga bu narsa tugib oling. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Eplab bo'lmas ekan shuncha bolani. G'alvosdan aqling shoshadi. Voy, voy, hozir ko'nglim ketib qoladi. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Boshim aynib, ko'nglim aynir nogoh. Vaqt soatim yetib qoldi shekilli. Tavba qildim. La ilaha illalloh. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar.